Assalomu alaykum, musofirda yurgan aka ukalar. Mana avtobuslarimiz посадка ga qo'yildi, akalar, ukalar. Har xil negativ gaplarga ishonmanglar, tanlovdan adashmanglar. Mana avtobuslarimiz, akalar, behijolat telefon qilaverasizlar. Mana, akalar, ukalar, bemalol aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Tanlovda adashmanglar, layk, подписка bosib, keyinroq tarqatasizlar, akalar, ukalar. Har xil negativ gaplarga ishonmanglar. Mana avtobusimiz посадка ga qo'yildi, akalar, ukalar. Soat 12:00da yuradi, akalar. Bitta soat 7da bor, bitta 12da bor, bitta soat kunduzi 2da ham bor, akalar, ukalar. Har xil Золотой koronadan qarzi borlar, dokumentida muammosi borlar, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Har xil negativ gaplarga ishonmanglar, tanlovdan adashmanglar, layk, подписка bosib, keyinroq tarqatasizlar. Avtobusimiz ideal holatda, bemalol aloqaga chiqaverasizlar, akalar, ukalar. Mana holat, akalar. Avtobuslarimiz O'zbekiston nomerida, akalar, ukalar. Behijolat telefon qilaverasiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, hammanglarga yaxshi kayfiyat.